assalomu alaykum do'stlar men kinomanman va bu dam olish kungi sayohat filmi ishonmagin dugonangga sindur qo'yar peshonangga degan gap shu filmda o'z isbotini topdi filmni tomosha qilishni istasangiz video komentariyasida manzil qoldirilgan telegram kanalimizga tashrif buyuring be jene вы арестованы по подозрению в убийстве кейт томсон что aka oqioq pisariyazga qarshi nidiriklar bormi albatta bor oqdog'larni vitiligo turi bo'yicha bor hindistonda ishlab chiqarilgan maz bor, de, boladı, moskva, sof magazin, va tabletkalarimiz bor bu narsalarni bir kurs лечениasida 40 kunlik bo'ladi 40 kun mobaynda foydalanib rezultatini ko'rishingiz mumkin bu mahsulotlar moskva hamda sankt peterburgni sof savdo internet magazini do'konlarida joylashgan va moskvani barcha joylariga metrolar bo'ylab доставка бесплатны rossiyani boshqa shaharlarga через pochta orqali 4 kun yetkazib beramiz bet ismli qiz dam olish kunlarini xorvatiyada o'tkazish uchun yaqin dugonasining oldiga keladi uning manziliga yetib olishiga zeyn ismli mahalliy taksist yordam beradi va yana taksi kerak bo'lib qolsa unga qo'ng'iroq qilishini aytib vizitkasini qoldiradi qizning Kate ismli dugonasi esa sobiq erining pullariga toshkent citydan uy sotib olib mezza qilib yashayotgan edi qizlar uchrashganliklarini nishonlashadi va bet dugonasiga internetdan sotib olgan taqinchog'ini sovg'a qiladi qiz uni taqishi bilan donalardan biri tushib ketadi qizchalari bilan londonda qolgan rob ismli eri bilan gaplashib olgan bet vaqtni ketkazib o'tirmasdan bla blaga yo'l oladi ketayotib kvartiraning egasi sevastyan bilan tanishib olishadi ket hozirda xiyonat ustida ushlab olgan jen ismli sobiq erining pullarga kayf qilib yurganligini va hozirda o'zi ham istagan yigitining sabzisidan sharbat ichib yurganligini aytadi bet esa hozirda eri bilan munosabatlari yaxshimasligini va bir yildan beri uning ilonchasining boshini ham ko'rolmay yurganligini aytadi sal o'tib ket ning sobiq eri uning hisobini muzlatganligi ma'lum bo'ladi va ko'ti kuygan keyt hisobni o'zi to'laydi va ana endi alamidan chiqish uchun blа blaga borishmasa bo'lmasligini aytadi qizlarni barga zen olib keladi va gel gap orasida bu yerga siriyadan qochib kelganligini ma'lum qiladi bu gapni eshitgan bet o'z vaqtida siriyalik qochoqlarning ko'chib o'tishlariga yordam berganligini gel aytadi barga kirgan qizlar kelishgangina jigitlar bilan tanishib olishadi va jentlemenlar qizlarni kokteyl bilan mehmon qilishadi bundan so'ng Kate ziyofatni 12 ikkida davom ettirishni taklif qiladi ertasi kuni obed kirganda uyg'ongan bet kecha nimalar <laughs> sodir bo'lganligini eslolmaydi uyda esa kechagi ziyofat izlari yotardi biroq dugonasini hech qayerdan topa olmaydi. rob xotinidan kecha dugonasi bilan xafalashib qolgan yoki yo'qligini so'raydi va unday bo'lmaganligini eshitgach dugonasi kelib qolishini aytadi bundan so'ng Sebastianning oldiga keladi biroq u ham ketni ko'rmagandi biroq tunda kvartiraga yigitlarni olib kelish mumkin emasligini ta'kidlaydi shu sabab kelishi bilan jarima to'lashi kerakligini aytadi bundan so'ng bet politsiya mahkamasiga boradi biroq pavich ismli detektiv 24 soatdan so'nggina odam yo'qolgan deb e'lon qila olishlari mumkinligini aytadi bu vaqt ichida dugonasi qaysidir teshikdan chiqib qolishi mumkinligini ta'kidlaydi bundan so'ng zenga qo'ng'iroq qilgan qiz unga dugonasi g'oyib bo'lganligini aytadi va uni kechagi barga olib borishini so'raydi barga kelishgach qiz barmendan nimadir aniqlashga harakat qiladi biroq bundan foyda chiqmaydi bundan so'ng oraga taksist qo'shiladi va shundan so'nggina kechagi mateyo va lyuka ismli yigitlar mahalliy eskortlar yi ekanligini bilib olishadi ularni esa ketning o'zi yonlagan bo'lishi mumkin edi tunda qo'ng'iroq qilgan bet xorvatiyada ushlanib qolishi mumkinligini aytadi sababi u g'oyib bo'lgan dugonasini topishi lozim edi bu gap esa uning eriga yoqmaydi sal o'tib ijtimoiy tarmoqlarda kechagi yigitlarning suratlarini topgach tezda Zenga xabar qiladi u mijoz sifatida yigitlarni kafeda uchrashuvga chaqiradi suhbat vaqtida bet uni eri bilan aynan keyt tanishtirganligini aytadi mateo va Lukalar kelishgach qizni tanib qolishadi va tezda quyon qilishadi Zen ulardan birini ushlab oladi va u tungi 3 uchda ularni yonlagan keytning sumkasini o'g'irlab qochib uni lombardda pullaganliklari haqida aytadi bundan so'ng uni ortiq ko'rishmagandi bet dugonasining sumkasi va batareykasi o'tirgan telefonini qaytarib olib to'g'ri politsiyaga yo'l oladi yetib kelishgach zen undan viza bilan muammosi chiqmasligi uchun mahkamada uni esga olmaslikni so'raydi detektiv kovich hamkasbi pavich qiz yo'qolganligi haqida ariza qabul qilmaganligidan hayron qoladi va ishni o'z qo'liga oladi birinchi o'rinda betni tibbiy ko'rikka jo'natib uni narkotiklar bilan zaharlab majburlash yoki yo'qligiga aniqlik kirgizadi qiz keytning sobiq eriga qo'ng'iroq qiladi biroq u 2 haftadan beri u bilan gaplashmaganligini aytadi bundan kelib chiqadiki restorandaliklari vaqtida

va balkim aynan shu odam uning dugonasini o'g'irlagan bo'lishi mumkinligini aytadi bet oxir oqibat o'zini ushlab turolmagach uni tinchlantiradi ko'p o'tmay er xotinlar keytning topilganligidan xabar topishadi qizning jasadini suvdan topishgandi biroq uning o'zi cho'kib ketganmi yoki uni o'ldirishganmi buni jasadni yormasdan turib aytish ilojsiz edi bet dugonasining natijalari chiqquncha shaharda qolishga qaror qiladi uning bundan xafa bo'lgan eri esa londonga qaytadi tunda qiz pavishdan keyt bilan vidolasha olishi uchun uni qol borishini so'raydi biroq yolg'iz qolishlari bilan qiz uning yuzi yordamida telefonining kodini ochadi va so'nggi qo'ng'iroqlarni ochgach o'sha kuni restoranda u rob bilan janjallashib qolganligini bilib oladi xabarlarni ochgach jonajon can dugonasi uning eri bilan onlayn paqapaq qilganligini ko'radi xabar so'ngida esa Ket robdan xotini bilan ajrashishni talab qilgandi mahkamaga borgan qiz uning va dugonasining qonidan bir xil narkotik topilganligidan xabar topadi qotillik vaqtiga to'xtanilsa, to'xtatilsa mateova ularning rad qilib bo'lmas arabilari bor <laughs> edi bardagi odamlar dugonalarining janjallashib qolganliklarini ko'rishgandi bet esa dugonasini yigitlarni uyiga olib bormoqchi bo'lganligi sabab u bilan kelisha olmay qolganligini aytadi va qisqasi uning o'zi bosh gumondorga aylandi qiz zenga hammasini aytib beradi va dugonasi eriga xiyonat qilishini uyushtirish uchun uning ichimligiga narkotikni u qo'shgan bo'lishi mumkinligini aytadi bu gapdan so'ng eri uni tashlab ketishi aniq edida rob unga qo'ng'iroq qilgach qiz unga hammasidan xabar topganligini aytadi va erkak hammasini tan olishga majbur bo'ladi ertalab betni hibsga olishadi va unga zeyn bilan o'tirganligi tasvirlangan suratni ko'rsatishadi oddiy taksistman degan bu odam aslida odam savdosidan tashqari hamma ish bilan shug'ullanuvchi alban mafiyasi a'zosi ekan e xudo nimalar bo'lyapti o'zi qaysi biri mana bu o'ldirgan o'zi mana bu esqortlarmi mana bu taxsistmi yoki men buni o'zimi yoki baqay tog'asimi buni bilmadim film so'ngigacha o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring shu sabab tergovchilar qiz erining o'ynashi bo'lgan dugonasini o'ldirish uchun qotil yonlagan degan to'xtamga kelishadi betga davlat advokatini vaqtinchalik yonlashi mumkinligini aytishadi hozircha esa unga qarshi yetarlicha dalillar yo'q edi uyga qaytgan bet ichkarida zen o'tirib ni ko'radi uning so'zlariga ko'ra uni sebastian kirgizgan emish bundan so'ng siriyada shifokor bo'lib ishlab yurgan vaqtda albaniyalik bolakayning hayotini saqlab qolganligini uning otasi esa minnatdorchilik sifatida uning xorvatiyaga o'tib olishiga yordam berganligini aytadi shu bilan u ortiq alban mafiyasi bilan aloqa qilmaganmish yolg'iz qolgan bet politsiyachilar uning erining xiyonati haqida qayerdan xabar topganliklari haqida o'ylaydi axir u bu haqida og'iz ochmagandiku kutilmaganda qiz xonasiga yashirin kuzatuv kamerasi o'rnatilganligini payqab qoladi ko'rinishidan uning rob bilan qilgan suhbatini shu orqali bilib olishgan qiz pavishni Sebastian bilan birga e ko'rib qolganligini eslaydi va oshxonada muammo borligini aytib uni aldab uning uyining kalitlarini o'g'irlaydi ichkariga kirgan qiz kameralar o'rnatilgan studiyani topadi Sebastian ular orqali o'z ijarachilarini kuzatib o'tirardi juma kungi yozuvlarni tekshirgan bet bardan qaytishgach uni to'shagiga yotqizganliklarini va Kate erkak sabzalar bilan balkondagi jakuziga chiqqanligini ko'radi qiz hojatxonaga ketgach yigitlar uning sumkasini o'g'irlab kvartiradan quyon qilishgandi sumkasi yo'qolganligini ko'rgan qiz tashqariga chiqqan va taksiga minib o'g'irlarni quvishni boshlagan oradan biroz o'tgach boshqa mashinada qaytib kelgan mashina bamperiga esa g'alati belgi yopishtirilgani kutilmaganda sebastyan kelib qoladi va bet u yerdan qochishga harakat qiladi u kameralarni xavfsizlik maqsadida o'rnatganligini aytib barcha yozuvlarni o'chirishni boshlaydi ammo qiz uni bundan to'xtatib qoladi o'ziga kelishni boshlagach bet xonadan chiqishga ulgurib qoladi va tashqarida zenni uchratadi yo'l bo'yi qiz ijarachilari maxfiy tarzda ularni kuzatib yurganligini yetmaganiga barcha yozuvlarni o'chirib tashlaganligini va endilikda uni bosqinchilikda ham ayblashlari mumkinligini aytadi ular bet kuzatuv kamerasidan yozib olgan raqam bilan taqsa parkka kelishadi va allaqachon betni qidiruvga berishganliklarini ko'rishadi Salotib ketni yigitlar ortidan olib ketgan haydovchini topishadi u esa qizni politsiya mahkamasigacha olib borganligini aytadi kutilmaganda taqsa park egasi chaqirgan politsiyachilar yetib kelishadi ularning mashinasiga qaragan bet kuzatuv kamerasida ko'rgan belgini taniydi ular esa sheriklarni quvishni boshlashadi taqibchilardan qutulishgach bet detektivlarning mashinasi haqida so'zlaydi va ular ham ketning i'limiga aloqador deb hisoblaydi zen politsiyachilarni chalg'itishga harakat qiladi buning biroz yordami tegadi ammo pavich betni taqib qilishni davom etadi va qiz binolardan birining tomida tupikka tushadi qiz dugonasini u o'ldirganligini aytib qichqiradi ehtimol pavich unga tegajonlik qilgan va qiz unga toshini terishini aytgan pavich esa keytni qayoqdagi bir suyuqoyoq deb ataydi shu onda uning sherigi ham yetib kelishi bilan tasodifan pastga qulab chilparchin bo'ladi ertalab Kovich sebastiyandagi yozuvlarning bir qismini qayta tiklashganlik va ko'cha kamerasi yozuvlarini ko'rganligini ma'lum qiladi u orqali esa pavich qiz sumkasini o'g'irlaganliklari haqida xabar qilgach uni rostdan ham zo'rlamoqchi bo'lganligini bilib oladi biroq qiz unga pashol нахуй degach pavich uning boshiga zarba berib suvga tashlab yorgandi. bundan so'ng pavichning oldinlari navbatchilikda ishlaganligini va red payti qo'lga tushgan fohishalar u ularga tegajonlik qilishidan tez tez shikoyat qilishganliklarini aytadi biroq oradan ko'p o'tmasdan arizalarini qaytib olishar. bundan so'ng mateo va Lukalarning qonidan ham ular qurbonlarga berishgan narkotik topilganligini ta'kidlaydi biroq Kate ularning og'usini iste'mol qilishidan oldin biroz kokayindan ham totib ko'rgan ekan mahkamadan chiqqan bet uning ozod bo'lishida yordam bergan zenga minnatdorchilik bildiradi londonga qaytgan ayol eri bilan ajrashadi va ora orada qizchalari bilan ko'rishib turishlariga ruxsat beradi shunday kunlardan birida qiz robdan mashina kalitlarini berishini so'raydi va erkak ularni qurtqasi cho'ntagidan olishi mumkin aytadi cho'ntakni tekshirgan bet esa qachonlardir ketga sovg'a qilgan taqinchoqlardan uzilib ketgan tugmachani topib oladi hojatxonaga kirgan qiz qovichga qo'ng'iroq qiladi biroq uning sobiq eri xalaqit beradi bet u bilan choy ichishga rozi bo'ladi va uni keytning o'limida ayblab unga taqinchoqdan tushgan tugmachani ko'rsatadi erkak ularning munosabatlari haqida uning xabar topishidan qo'rqqanligini va o'sha kuni tunda jim yurishini tayinlash uchun o'ynashining oldiga borganligini aytadi keyt haqiqatan ham robdan xotinini tashlab ketishni talab qilgandi bir martalik paqapaqdan so'ng qizga robning ilonchasi yoqib qolib undan doim birga bo'lishini talab qila boshlaydi ket dugonasinikidaka eri bo'lishini istardi janjal vaqtida erkak ketni turtib yuboradi qiz boshi bilan toshga urilib suvga tushib ketadi endi esa rob sobiq xotinidan uni politsiyaga sotmaslikni so'rab bu shunchaki baxtsiz hodisa bo'lganligini aytadi bunga javoban qiz haliyam aloqada turgan telefonni ko'rsatadi va go'shakning narigi tomonidagi kovich hammasini yozib olganligini va allaqachon politsiya chaqirganligini aytadi bet bir amallab robning changalidan chiqadi va qizchasini olib uydan ketadi film so'ngida esa uyga kelayotgan politsiya mashinalari ovozini eshitamiz mana sizga siz so'ragan detektiv hikoya do'stlar tomosha qilganingiz uchun rahmat film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring videoga layk like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi sahnalarda uchrashguncha xayr